Qoyil qolaman, mana shu yerda. Qoyil qolaman. Yo, maslahat bunday, o'zlaring savdogar bolarsizlar, umrda o'tkazib yubordilar. Qadringga yetdim, aytdim. Любой payt men bundan arzon olmaganman-da, bugun ham arzon olganim yo'q-da, o'ylama aka. Senikidan 10 ming, 15 ming arzon olaman keyin. Keyin baqa keyin. Hech kimda yo'q. Hech kimda mana shu taxalluq yo'q. Hech kimda bitta kanal bor xolos. Hozir shunday o'sha ham 250 ta xolos. Yo'qda 50 ming yo'q debdim. Senlarga 55 ming dedim. Men aytdi aytmaysan shuni. Men 50 deyman. 50 ming 45 ming olaman. Aqlim yetar. Просто yo'q, bir dona xaridor bor. Hech kimda yo'q. Hech kimda yo'q. Men ota, keyin baqa. Yer. Keyin mana. Ey. 5 ming, 55 Berasizlarmi? Berasizlarmi aka? Berdilarmi? O xursandmisan? Keseyim aka. Ha, kes. Ha? 60 bo'lsa. Gap eshitdim. 58 o'zim beraman. Buni o'zim qulog'ingga aytdim. Endi ham. Niso. O'zim u qancha 300 kilo achimda ag'da etish yo'q, mana shu yerda olaman. Ag'da etish yo'q. Sen o'zing. Bor. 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 Hech bir Akbar. Kes dedingiz, kes. E, menchi men senlar ishlagan kelganmanmi bu yerga? Aka kes dedingiz, kesdim aka. Shuncha gapirdingiz aka, hurmatingizni bering. Bo'ldi, bo'ldi. Bor. Bor. Onasini ham sinjigan dezvon 6 ham soat savdo bo'ldi. Panch panch. Bo'ldi, yopinglar, ketdik. Lakatsan beramiz, haydaverasizlar, qimmatli Trendga chiqasizlar mana, qimmatli yerdan chiqyapsizlar. Aka, qulog'iga ketaman. Lakatsan qulog'iga ketiladi.